Assalomu alaykum. Bu Xalq so'zi va Narodniya slova gazetalarining jahon kundaligi dasturi. AQSh prezidenti Donald Tramp Isroil va Eron o'rtasidagi 12 kunlik urush yakunlanganini ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, sulh seshanba kuni kechqurun kuchga kirgan. Kelishuvga avval Eron, so'ng Isroil amal qilishi kerak bo'lgan. Trampning ta'kidlashicha, har ikki davlat deyarli bir vaqtda unga tinchlik o'rnatish yuzasidan murojaat qilgan. Ommaviy axborot vositalari ma'lumotlariga ko'ra, muzokaralarda Qatar ham ishtirok etgan va AQShning tashabbusini Eronga yetkazgan. Bu Eronning Qatarda joylashgan Amerika harbiy bazasiga qilgan zarbasidan keyin sodir bo'lgan. Qatarda joylashgan AQShning Al-Udayd bazasiga o'nlab raketalardan zarba berilgan. AQShga qarashli The New York Times nashrining yozishicha, hujumdan oldin Eron Qatarning ehtimoliy zarba haqida oldindan ogohlantirgan. Qatar mudofaa kuchlari havo hujumini muvaffaqiyatli qaytarganini ma'lum qildi. Shu bilan birga Qatar Tashqi ishlar vazirligi Tehronning hujumiga munosib javob qaytarish huquqini saqlab qolishini ta'kidlagan. Pentagon hamda keyinchalik AQSh prezidenti Donald Tramp bergan ma'lumotlarga ko'ra, zarba natijasida amerikalik harbiylar orasida jabrlanganlar yo'q. Eron Tashqi ishlar vaziri Abbos Aroqchi ijtimoiy tarmoqda Eron mahalliy vaqt bilan soat 4:00 da hujumlarni to'xtatganini yozgan. Unga qadar Eron Isroilga raketa hujumi uyushtirgan edi. Isroil shifokorlarining ma'lumotlariga ko'ra, ushbu zarbalar oqibatida 4 kishi halok bo'lgan. Sulhga har ikki tomon ham roziligini tasdiqlagan, biroq Isroil tomoni Tehron tomoniga kelishuvdan keyin hujum qilganini iddao qilgan. Eron tomoni buni rad etib kelmoqda. Isroil mudofaa vaziri Israel Katz Sahalga Eron markaziga qaqshatgich zarba berishni buyurgan va sulhni ochiq-oydin buzganligini takrorlagan Eron tomoniga. Eron yadroviy dasturini davom ettirmoqchi va mamlakat yadroviy dasturini saqlab qolish niyatida. Eron Atom energiyasi agentligi rahbari Muhammad Islomiy telekanali efirida ishlab chiqarish jarayoni to'xtovsiz davom etishi kerakligini ta'kidladi. Hozirda zararlangan yadroviy inshootlarda zararni baholash ishlari olib borilmoqda. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, Isroil va AQShning Eron yadroviy inshootlariga qilgan hujumlardan keyin vayronagarchiliklar darajasi hali aniq emas. Prezident Donald Tramp asosiy obyektlarni butunlay yo'q qilishni e'lon qildi, ammo bu hali tasdiqlangan emas. 6 ta Fors ko'rfazi davlatlari tashqi ishlar vazirlari Qatardagi Amerika bazasiga Eron hujumi sababli favqulodda uchrashuv o'tkazadi. Ummon, Birlashgan Arab Amirliklari, Saudiya Arabistoni, Qatar, Bahrayn va Kuvayt tashqi ishlar vazirlari Dohada uchrashib, Eronning Qatarga hujumini muhokama qilishadi. Bu haqda Fors ko'rfazi Arab hamkorlik kengashi bosh kotibi Jassim Al-Budaviy ma'lum qilgan. Avvalroq Qatar hukumati Eronga o'z vaqtida to'g'ridan-to'g'ri javob berish bilan tahdid qilgan edi. Eron tashqi ishlar vazirligi AQSh havo kuchlari Al-Udayd aviabazasiga qilingan zarba o'zini himoya qilish harakati ekanligini va Qatarga nisbatan tajovuzning namoyon bo'lishi sifatida qaramasligini aytdi. Shimoliy Koreya rahbari Kim Chen In rossiyalik hamkasbi Vladimir Putin uchun yirik harbiy zavod qurish haqida farmon chiqardi. Bu haqda AQShning Planet Labs kompaniyasi tomonidan olingan sun'iy yo'ldosh tasvirlari tahlillari ma'lum qilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, yangi ishlab chiqarish majmuasi Shimoliy Koreya hududidagi allaqachon mavjud harbiy zavod yaqinida barpo etilmoqda. Zavod mahsulotlari Shimoliy Koreya ehtiyojlari uchun emas, balki Rossiya armiyasi uchun mo'ljallangan. Seuldagi Friedrich Naumann jamg'armasining Koreya byurosi rahbari Friedrich Sporning Bild nashriga ta'kidlashicha, Rossiyaga qurol eksport qilish Shimoliy Koreya uchun muhim daromad manbaiga aylangan. Ukraina urushi chog'ida rossiyaliklar uzoq masofaga uchuvchi bombardimonchilarning bir qismini yo'qotdi. Shu bois Rossiya quruqlikda qo'llaniladigan ballistik raketalarga katta e'tibor qaratmoqda. Shimoliy Koreya esa KN-23 kabi qisqa masofali ballistik raketalarni yetkazib berayotgani aniq, dedi Friedrich Spor. Janubiy Koreya mudofaa vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, o'tgan yil davomida Shimoliy Koreyada o'q-dorilar ishlab chiqarish ancha jadallashgan. Pxenyan Rossiyaga millionlab snaryadlar va ko'plab raketalar yetkazib berilgani aytilmoqda. Bizda hozircha shular. Xalq so'zini kuzatishda davom eting.